Mergantex Iplik fabrikasida biz har kuni 20 tonna taralgan va taralgan kompakt ipkalama ishlab chiqaramiz. Mahsulotlarimiz o'zimiz tomonimizdan yetishtirilgan Buxoro paxtasidan tayyorlanadi. Engi 16 dan engi 100 gacha bo'lgan keng assortimentdagi ip o'lchamlarini taklif etamiz. Bu esa og'ir matolardan tortib, nozik va yuqori sifatli matolargacha ishlab chiqarish imkonini beradi. Mahsulot turlarimiz 100% paxta hamda buyurtma asosida paxta aralash iplar hisoblanadi. Asosiy xaridorlarimiz premium klassdagi trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi fabrikalar hisoblanadi. Combat texnologiyasi qisqa tolalar va aralashmalarni olib tashlab, yumshoqlik va bir xillikni ta'minlaydi. Kompakt yigirish texnologiyasi esa tolalarning yaxshiroq joylashishini ta'minlab, mustahkamlikni oshiradi, tuklilikni kamaytiradi va mato sifatini yaxshilaydi. Har bir bosqichda qat'iy sifat nazorati orqali izchillik va xalqaro standartlarni kafolatlaymiz. Uster sifat natijalari yoki narx haqida ma'lumot olishni istasangiz, bizga murojaat qiling.